Mayli. Yaxshi bo'ldi. A siz manga olib keldingizmi? Sizni kutib turibman, kirib chiqing deb. Opajon, mana buni bitta ko'rasiz endi. Qayerdan man olib keldingiz? Bitta ochasiz. Oling, aka, kattasini oling. Kattasini oling. Oling, kattasini ismingiz yozilgan. Buni Bittasini ustidagini ham oling. Shuna bittasini oling. Voy. To'xta, ana ikkita ekan bu yerda, to'xtang. Bu nima non? Qayerda noni? Bu Nodirbek patirlari uyda qanaqa mehem go'sht qilsam, o'shandan zakaz qilaman. Sizga eng zo'rini ilindim. Bu qayerda noni? Qo'qondikimi? Bu yo'q, bu Vodiyniki. Vodiyniki qayerdiki? Farg'ona. Namangan. Namangandan, ha, Chustiki, Chusti nonlaridan. Nodirbek patirlaridan sizga Nodirbek patirlaridan mana rahmat katta. Saryoni surib. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Rahmat. Nonday aziz bo'lib yuringlar, bolajon. Kun yo 3 kunda tayyor. Xudo xohlasa Nodirbek nonlariga marhamat. Maslaki mazasini aytaman. Sog' bo'ling, ha. Sog' bo'ling. Katta rahmat. Sizga baraka.